Assalomu alaykum avtobozor obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Xudo xolasa biz Andijon mashina bozoridamiz. Andijondan chiroyli qilib Cobalt'larni narx-navolar bilan tanishtirib o'tmoqchimiz sizlarni. Qanday narxini ko'ringlar, solishtiringlar. Farg'ona, Qo'qon, Namangandan chiqardik. Mana endi Andijondan ham ko'ringlarchi. Mana shu mashina do'stlar 2015-yil ishlab chiqarilgan 2 yevro deyilgan Cobalt. Xo'p, mana 3-chi avlod metan gaz, bu yoqda 1.5 amyon zavodski motori, mashinada ABS yo'q, простой тормоз sistema, no konditsioneri bor. Yevro varianti deyilyapti. Xo'p, mashina Andijon mashina bozori eng yuqori qismida turibdi hozirda. Salonda mana ko'ringlar, 2 ta old oyna elektron, zavodskoy chexol, probeg 268771 km yurgan hamda mexanika mana ko'ryapsizlar. O'rindiqlari qiziydiganidan ruli tushib chiqadi bu yevrolarni bilasizlar o'zingizlar. Gazi bor mashinani. Kraskasini aytib qo'yamiz. Egalari video avvalidan bizga ma'lumot berishdiki, kraskasi 50-50 deyilyapti. Bu degani 50% kraska tekshirish olaveradi deyilyapti. Hozir mana shu mashinaning narxini bilamiz endi. Aka, narxi nech pul buni? Narxi 9000 dan ozgina o'tib beramiz. 9000 kami bor kelishiladi. 5000 puli borga variantga ham beraman. 5000 puli borga variantga chiqaveradi mashina. Telefon nomer beraylim qiziqqanlarga. 97 kod bilan 164 30 30 telefon qila olasizlar ishki bozori. Aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, bizda reklama xizmati ishlab turibdi. Kimga agar shunaqa reklama xizmati kerak bo'ladigan bo'lsa, sotiladigan mashina bo'ladimi, uy joy bo'ladimi yoki ishlab chiqarish biznesingiz bo'ladimi, bizga Telegramdan 99 kodi bilan 692 18 47 raqamlarga telefon qilsanglar, o'zimiz chiroyli qilib reklama qilib beramiz, narxlari kelishilgan holatda. Va bizda Telegram hamda Instagramda ham kanallarimiz bor. O'tib obunolib bizni qo'llab-quvvatlab qo'ysanglar, bundan albatta xursand bo'lamiz. Manzilini mana shu videoda opisaniyasiga hamda kommentariyasiga yozib qo'yamiz. O'tib bemalol obuna bo'lib qo'yishlar mumkin bo'ladi. Dekollardan YouTube kanalimizga joylanmagan mashinalar Telegram hamda Instagram kanallarimizga joylab borilyapti. Do'stlar, Andijondan yana bir Euro Cobalt 2017-18 yillayotgan eksportniy variantdagi Cobalt, shuni sizlarga tanishtirib o'tmoqchimiz. Xo'p, 2017-18 268394 km turgan 2 Euro toza kapoti yechilganmi, nima? Kapot ucuda petno bor. Bu sotildi mi? Kapot ucuda petno. Metan 90 talik. 3-chi avlod metan, konditsioner, ABS bor mashinani. Motor qadovlar yaxshimi aka? Motor rasvoti yo'q, qadovoy. Karovkalar yaxshi. Xarajat yo'qmi? Akkumulyatorlar yangi, zapaskalar yaxshi. Akkumulyatori yaxshi. Balonlaringiz o'rtacha holatda ekan. Rabochiy balon, lekin yaxshi, o'rtacha holatda. 2 ta old oyna elektron, 268394 km yurgan. Mexanika, o'rindiqlari qiziydi, ruli tushib chiqadi, yevrolarni bilasizlar, poli qilingan mashinaga gaz qo'yilgan. Kraskani aytdik, o'sha kapot uchida petno deyildi. İbi anaqa ozginagina bunaqa joylarda rektovkalari bor. Aha, rektovka. E stop, e'tibor berasizlar, 17-18 yillarda shunaqa oq stopda chiqqan Cobalt'lar. Mana qaran ko'rinishi. Buni aka narxi nechta pul endi? Buni aka narxi mana 11600. Qo'llariga e'tibor beringlar. Bo'ladigan. Bo'ladigan 11600. Mashina xudo xolasa kamchiligi yo'q. Oladim, 11600. Telefon nomeringiz berelim. 93 kodi bilan 444 2072. 2072. Telefon qo'ng'iroqlari shu bozor. Klinika atrofida mashina. Klinikaning atrofida ekan mashina. Telefonlashib, yaqin o'rta deylar kelib, ha, uydan ham mashinani ko'rib ketishlar mumkin. Agar bugun rus qo'shilmagan bo'lsa, avvalo bozorini bersa hamani. Mabodo telefonlashib kelaverasizlar. Do'stlar, Andijon mashina bozoridan tayyor kreditlik Cobalt 2013-yil ishlab chiqarilgan mashina. Dam 40 millionmi kredit olingan ekan, undan 1.5 yili to'langan. Yo'q, 1.5 yil qolgan. 1.5 yil qolgan. Qolgani to'langan. Xo'p, metan gaz qo'yilgan. Mashina birinchi pozitsiyami? Ikkinchi pozitsiya. ABS yo'q, konditsioner yo'q. 1-2 qilinganmi? Yo'q, 102 o'zi. Aziz. Xo'p, ko'rib turibsizlar grafigi. Bundan to'langan oylari bor ekan, ha? Ichkalari bor.
Bu olingani qaysi mo? 50 million mi olingani bu? 50 million olingan. 50 million olingan, undan 39 million 585 ming qolgan. Hozir qolgani mana shu, mana ko'rasizlar, 30 sizlar yaqinroq ko'rsataydi mana shu. Mana shu qolgani, undan yog'ini to'lab borish kerak, shunaqami? Mana aytdi, to'lanadigan grafik. To'lanadigan. Demak, mana shu 4 million 100 mingdan to'laydi, ozayib borar ekan, oxiri 2 million 100 mingda tugaydi ekan. O'shanda necha oy to'lagan bo'ladi? 18 oy. 18 oy to'laydi, ozayib borar ekan. Kraskasini qanaqa dediz buni? Kraska bir 30% bor, eshiklarda, betonlarda, yerlarda. 30% atrofida kraska bor. To'rtta balon yaxshi holatda, yangi balon ekan. Yurgani 385 ming ekan, ha? 385 ming. 385 ming, yili 2013. Qancha so'rayapti endi bunga? Buni kreditni o'zi to'lab oladigan bo'lsa 3550 dollarda bo'ladi. 4800 dan ozgina o'tib beramiz. 4800 kelishiladigan joyi bor mashinada. Kelishiladi, kami bor. Agar so'ramasa bugun qancha bermaysiz aytib qo'yaylikmi? 44 berishdi bunga, aka. 4400 ga bermadiz. 4400 ga berdim. Demak 4400 tepasida kelishiladi. Telefon raqamingizni ham beraylikmi? Ha, 90li. 90 kodi bilan 142 6969. 6969 ga telefon qilasizlar, to'liq batafsil ma'lumotni egalarining o'zlaridan olasizlar. Aytib o'tilganidek 4 ta balon yangi, kraskasi 30% cha bor deyilyapti. 4 ta oyna elektron. Yana nimani aytamiz? 385 228 km yurgan mashina. Konditsioner bor ekan, lekin oldi ichib olib qo'yilgan. Texnik holati yaxshi deydi, orqasi ochiq ekan o'zi. Motor haqida o'ylaringiz ham yaxshi aka. O 90 tali gaz orqalarini o'sha ko'rishlar uchun mana ochib qo'yibdi. O'shalarni ochib ko'rishadi, ya'ni olayotganlar, bu yo'llarini ochib ko'rishadi mana. Xo'p, demak, narxlarini aytdik, telefon nomerlarini aytdik. Aytilgan telefon raqamlariga telefon qilib bog'lansangizlar, sizlarga yana ham to'liqroq, batafsilroq ma'lumot beriladi. Kredit qanaqa, boshqasi qanaqa, egalaridan batafsilroq ma'lumot olasizlar. Ustoz, Cobalt'ning 2019-yilgisi, ikkinchi pozitsiya mexanikasini Andijon mashina bozoridan yo'qqa qilyapmiz. Kraskasini video avvalda aytamiz. Kapotda krilo-da, kapot krilo. Orqa krilo petno. Xo'p. Bu yerda mana ko'ringlar, metan qo'yilgan, konditsioneri abizi bor, ikkinchi pozitsiya mashina. Motor haqida o'ylay yaxshimi? Xarajat yo'qmi? Rasod qilmayaptimi? Qancha bo'ldi probeg? 375 ming halol yurgan deyilyapti. Haqiqatan 2019-yilgi mashinaga 375 ming ishonarli probeg, normal yurib qo'yganiga. Balonlariga qaranglar, yaxshi, yangi balon qo'yilgan, to'rtta yaxshi holatdagi balon qo'yilgan. Salon mana to'tton elektron chexol bor, polig bor, 374 ming 786 km yurgan ekan mana shu Cobalt. Hozir narxini bilamiz. Narxini bilamiz. Orqadan ko'rsinlar. Buni narxi nech bo'ladi aka? 11 ming so'rayapti. 11 ming kami bor, kelishiladi. Xo'p, savdosi qanaqa bo'ldi aka bugun so'ramasa? Narxi qo'yishyapti. 10 ming oshiroq. 10 ming, 10 mingdan sal oshdi bermadiz. Ha, bermadim. 11 ming so'rayapsiz. Telefon nomeringizni beraylikmi qiziqqanlarga? Yozibmi qo'ying. Ayting. 93. 93 kod bilan 065 5004. Telefon qila olasizlar bozori. Biz ham yurib qizib. Variant partari bo'lan bo'lmaydimi? Yo'q. Faqat naqqa. Bozoringiz bo'lsin. Do'stlar, Andijondan Cobalt'ning 2020-yilgisi, ko'ringlar, ikkinchi pozitsiyami bu? Ikkinchi pozitsiya mexanika 2020. Xo'p, gaz qo'yilgan, injektorlik qanaqa, propanmi bu? 4-chi pokoleniya propan qo'yilgan. Bu yerda mana konditsioner, ABS, propan de kompyuteri, o'sha 4-chi pokoleniyani kraskasi qayerlarida? Toza. Kraska toza. Balonlaringiz ham yaxshi ekan-a? Xo'p. Tanirovka ruxsati bor. Dekabr. Hozir qaysi oy? Fevral. Keyingi dekabrgacha. Xo'p, mana yurgani 174 ming. Chexollar taqilgan. Yo'llar endi qilinish kerak bo'lgan narsalar qilingan mashinaga do'stlar. Kraskani qanaqa dedingiz? Kraska toza. Kobaltlarni kasali mana shu menga mana qo'yib qolasizda. Buni mo'ni ko'tarib turib, atvetkada nimasi bor, temir shunda surib qo'yish kerak. Xo'p. Ana bu yoqlari. Kraska toza deyildi. Mana orqalari.
30 partiya hujjatda muammo yo'q-a. Bitta de o'tib o'ramni nomiga. Gazlaringiz yana qanday ekan-da, aka? 65 tali. Mana 65 tali bunaqa propandan ekan. Buni narxi nech pul endi? 13 ming kami bor, deyapti. 13 ming kami bor, kelishiladi. Faqat naqqam savdosi. Bank o'zi chiqarib oladigan bo'lsa, bank ham qilib beradi. Bank ham qilib bera olasiz. Nomeringizni ayting. 90 kodi bilan 173 3303 telefon qila olasizlar ishqibozlari. Andijon mashina bozoridan navbatdagi Cobalt 2019 yilgi Cobalt shuni tanishtirib o'tmoqchimiz. Ikkinchi pozitsiya mexanika korobka. Mashina bundan oldin 20 ko'rsatgan edi, mana navbat 19 iga. Qarang, qaysi biri ma'qul kelsa aloqa chiqa olasizlar. Gaz, metan, 4-chi pokoleniya injektorli metan. Joyda konditsioner, abiza bor mashinada. 4-chi pokoleniya bu metan ekan, bundan oldingisi propanada. Mana tanlash imkoniyatini ko'rasiz o'zlaringiz. Ikkita oldi mana shu krilosi, qanot ikkita oldi qanot almashgan ekan. Kraska ekan. Balonlari mana ko'ryapsizlar. Rabochiy almashtirib oladigan holatda gapni ochiq, almashtirib oladigan holatda. Salonni ko'rishingiz mumkin. To'rtta oyna elektron, yurgani 175944 km yurgan. Magnetofonlari, chexol taqilgan o'rindig'i va gazning emulyatori bu yerda, orqasini ochish knopka bor ekan bu yerda. Hop. Hujjatda muammo yo'q aka. Hop, mana 90 talik temir metan reduktorlari 4-chi pokoleniya ekan. Mashina bozorga unaqa tayyorlanmagan ekan. O'tin tashibdi-da qishga bu. Uyga o'sha pechkaga o'tin tashlagan holatda. Hop. Kraska faqat shu aytilgan joyda xolosmi aka? Ya tekshirib olaveradi, biz ko'rganlar shu. Demak, ikkita oldi krilo deb sotiladi, lekin ustingiz bo'lsa bemalol tekshirtirib olaverasiz, xijolatchilik joyi yo'q. Narxi nech pul dedingiz mashinaga? 11700 deyapmiz, endi kelishamiz. 11700 kelishiladigan joyi bor. Bugun savdosi qanaqa bo'ldi aka buni? Bugun 10400 ga chiqdi. 10400 bo'ldi, bermadingiz. Demak, 10400 10.5 da atrofda, 10.5 tepasida kelishiladi. 10400 ertalab bitta bo'ldi. 10400 ertalab so'ragandek, nomeringizni bering. 99 kodi bilan 922 33 31 telefon qila olasizlar ishki bozori bo'lsa agar. Variant batareya bormi yo'qmi? Variant yo'q. Faqat naqqa. Do'stlar, Andijondan sizlarga navbatdagi Cobalt 2015 yilda ishlab chiqarilgan mashina, ikkinchi pozitsiyami aka bu? Yevro. Yevro variantdagi Cobalt. Kraskasi qanaqa aka buni? Toza, yurgani? Yurgani 230 ming. 230 ming km yurgan 15 yilgi mashina, balonlariga qaranglar, yaxshi holatda, yangi holatda. Yumshoq balon, ikkita oldi oyna elektron, ruli tepa past bo'ladi. 233 ming 412 km yurgan, disk tushadi. Xo'p, o'rindig'i qiziydi. Mexanika korobka, aytib o'tilgandek, Yevro variant bizani Aziyalarga qaranglar, 7 ta oshiqcha opsiyasi bor bu mashinalarda. Avvalgi videolarimda hammasiga bir to'liq to'xtatib o'tganmiz. 7 ta qanday oshiqcha opsiyalari borligini to'liq tushuntirib o'tganmiz. 15. 10800. Mana orqasi. Yangi bo'lar. Kraskani qanaqa dedingiz aka buni? Kraska toza. 2015. Narxi nech pul narxi? 10800. Kami bor kelishiladi. Telefon nomer beraylikmi? 97 kod bilan 472 10 20. Telefon qila olasizlar ishqi bozori. Kesromasa savdosi qanaqa bo'ldi? 10200 kelishiladi. 10200 ga berilmadi, tepasida kelishiladi. Andijondan keyingi mashina 2021 yilgi Cobalt 160 ming yurt deyilyapti, 2021. Xo'p, gaz qo'yilgan, e'tibor berasizlar. 4-chi avlod injektorlik propan gaz qo'yilgan ekan, mashinaga e'tibor beringlar. Hozirgi kunda maza qilib propanni qo'yib minoradigan holatda ekan. Bu yerda mana abiza, konditsioneri, hammasi joy-joyida turibdi. Kraska qanaqa ekan bunda? Kraska toza. Demak, balonlariga ham e'tibor berasizlar. Yaxshi, balonlar ham yangi holatda. Buni salonlarni ko'rib o'tamiz endi. 161 272 km yurgan mashina, konditsioneri bor. Gazda, o'sha emulyatori salonda. 48 tali tabletkami? Gaz 48 tali tabletka.
Kobalt. Narxi necha pul endi aka bu Kobalt'ta? 13.5 kami bor kelishiladi. Mana orqadan ko'rinish 13.5 ming kelishamiz deyapti. Buni variant batareya qanaqa bo'ladi aka? Faqat naqd deng-a? Telefon nomeringizni beramizmi? 90 kodi bilan. 90likmi? 90lik. 387 1177. Telefon qila olasizlar ishqibozlari. Do'stlar, Andijondan 2013-yilgi birinchi poyezdda JSV svetli Cobalt. Xalqimiz buni Delfin svet deb aytadi, shunaqa svetdagi. Aha. Demak, hozir mana shu mashinani sizlarga yaqindan tanishtirib o'tamiz. Balonlari yaxshi. O'rtacha holatda ekanda. Ja, yangi emas, eski emas, o'rta holatda ekan. Xo'p, 4 oyna elektron. Xo'p, ko'ringlar, anaqa nima deydi? Monitor qo'yilgan ekan. O'sha ulangan monitorga zadnivid kamera ulangan. Yurgani qancha bo'ldi mashinani? 336 000 km yurgan. Ochilami? Ochildi mana. Demak, 3D ko'rik, mana yurgani 336531 km. Chexol polilari o'zim davrda qilingan ekan. Realni bo'lgan narsaligi. Poligimi? Bu poli qilishmayapti da hozir uni. Ko'pchilik qilmayapti. Qimmat sirab qilishmaydi. Aka bu o'zimizga nima qilingan? Kelibsiz emas, realni mashina. Demak, o'zingiz mingan mashina. Texnik holat haqida to'liq ma'lumot bera olasiz so'raganlarga. Motor qada o'ylaringiz yaxshimi? Xarajat yo'q-a? Gaz 90 tali temir metani. Xo'p, pollarini ko'ringlar mana. Yaxshi. Zapas balon yo'q. Yo'q, bor, hamma yo'q. Prosta olib qo'yildi. Olib qo'yildi. Mashinaga, o, nagruz yo'lmasin, yuk yo'lmasin deb. Endi hali tushirib qo'yganda. Kraskasi qayerlarida aka buni? Kraskasi bitta uni nimada, mana oldi, shopir tarafda krivada. Aha. Xolos. Qolgan joyi toza. Yengil kraska, yo'q, unaqa ichiga o'tmagan. Yengil petnochasi bor. Narxi necha pul aka mashinaning? 9200 ga berib yoramiz deyapmiz aka. 9200 ga kelishib beriladi. 9.5 kami bor. O'tib beramiz, kelishlar. Naq pul bo'lsa kelishlar. Agar hoziroq yetmasa, bankga berishimiz mumkin. Gaplashamiz. Telefon nomeringizni beraylikmi? Qayting. 90 kodi bilan. 90 kodi bilan 571 571 4-5. 4-5. Telefon qilish oralar ishqibozlari. Variant batareya bilan bo'lmaydimi? Bartı bu meyde variantta eğer oğlumdan bosa bir 7-7 tepası bosa variant gelip yaklaşı oramız. İşki bozları alakaya çıkarasla. Dostlar, Andijon moşuna bozorudan 2021 yılgi mexanika Cobalt ikinci pozitsiya. Bunu aka kraskalari qanaqa? Ikkita betnosi bor, bittasi karniz tagida. Aha. Bittasi sapochoda bor, bir qarishdan. Xo'p, probeg qancha bo'ldi? Probeg 27 yurgan. 27 ming yurgan mashina. Gazlari bor, yumshoq baloni bor. Xo'p, gaz qo'yilgan, yumshoq balon qo'yilgan. Narxi necha pul aka mashinaning? 13700 dan hozir o'tib beramiz aka. 13700 kami bor kelishiladi. Variant barter bo'ladimi? Bo'laveradi aka. Savdosi qanaqa bo'ldi bugun? Savdosi bo'lyapti aka. Dangas baraka bo'lib savdo bo'lgan yo'q aka. Telefon nomeringizni aytib qo'ying bir to'la. Bunisini ham emas ketaveray. Yo'q, uni boshqa nesiyalarga qo'shamiz. Hozir Cobalt kelsa yomga qilyapmiz. 97 yil aka. 97 kod bilan 992 992 2626 2626 ga telefon qilasizlar. Agar bunga tushunmasangizlar, keyingi raqamlari 88 dek. 88 kod bilan 989 989 0887 0887. Telefon qila olasizlar ishqibozlari. Xo'p, aytib o'tilgandek, mashinaga gaz qo'yilgan. Ko'ryapsiz, konditsioner, ABS bor, hammasi bor. 21-yilki ikkinchi poyezdda Cobalt. Mexanika balonlarga e'tibor berasizlar, yaxshi holatda. Yangi holatda desa ham bo'laveradi. Xo'p, mana 26838 km yurgan ekan. Bu yerda mana nimasi? ABS bor, o'rindiqlari qiziydi. Endi realni mana shu qizidim qizmaydim bilmadim. Ko'pchilik mashinada faqat nomga qo'yib qo'yapti, lekin men qizmayapti. Buni endi olib, hali realni xaridorlar qizdirib tekshirib ko'rishlar mumkin bo'ladi. Kraskasini aytdik, egalari nomerlarini aytdik, gazi borligini ko'rsatdik. Menimcha aytilishi kerak bo'lgan asosiy ma'lumotlar aytildi. Ishqibozlari telefon qilib, egalaridan to'liqroq ma'lumot olishlari mumkin bo'ladi.
Do'stlar, Andijondan navbatdagi Cobalt 2014 yilgi mashina ko'ringlarchi, ravon qilingan ekan oldilar. Cobaltga mana shu oblisovka yarashadi, ravon 2014 yil ishlab chiqarilgan ekan. 3-chi avlod metan gaz qo'yilgan, konditsioner abezi bor. Kirasiyasi qanaqa aka buni? Oldi kapotda bor. Oldi kapotda bor. Litr almashgan. Litr almashgan mana. Mana shu almashgan. Mana shu kapotda kirasiki krilolarga o'tgan o'tmaganmi? O'tmagan krilolar. Qolgan yer toza. Faqat kapotda o'zida. Qolgan joylar toza. Yurgani qancha bo'ldi? Petnosi bor. Kichkina. Bundan tashqari petno bor. Qayerda u? Shopirda, pastki karnizda, pastida. Ha. Yo'q, boshdagi tagida. Mangacha. Aha. Yurgani qancha dedingiz buni? 262 mi yurgan, balonlari yaxshi. Bu yerga tosh tegibdi. Endi u tosh tekkan strashniy emas, 450 ming 500 ming so'mga almashtirib beradi labovoy. 500 mingmi qoldilarki? 450 ming so'm. 450 ming so'm, 4 oyni elektron yurgani 262 ming. Konditsioneri bor mashinada, chexol poli taqilgan, orqasini ochish uchun knopkalar qo'yishgan. To'rtta eshik shuncha. O'rindig'i qiziydi-da. Qayga qo'yilgan knopkasi uni? Ana qayga qo'ygan, orqa oynani qizdirishga ikkita oldi o'rindiqni qizdirish knopkalari ham qo'shilgan ekan. Xo'p, bu yoqda mana tayyor ochilgan, ko'ryapsizlar. Zavodskoy germetlari 90 tali metan va bu yoqlarni ochib bemalol kelib tekshirib olasizlar, ichlarini boshqasini ham mana ko'rsatish uchun ochib qo'yishgan ekan. Petno qada dedingiz? Bakti tagida qayerida? Mana shu yerda petno bor. Mana, to'g'risi oddiy ko'z bilan bilinmayapti, u faqat svetda bilinadi. Lekin oqlar, shu oqda bitta yaxshi tomoni, petno rektovka bo'lsangiz ham birga bir chiqib o'radi hali. Oddiy ko'z bilan sezmaydi, faqat svetda seziladi. Xo'p, buni narxi nech pul endi aka? Aka, dehqondan 9,5 ming ozgina kami bor. Sizga dehqonchilik mashina. O'zimiz nomimizda. O'zingiz nomingizda 9,5 ming kami bor. Bir qo'l mingan so'zingiz. Bir qo'l o'zimiz nomimizda mashina. Aha. Bugun qanaqa bo'ldi aka savdosi? Nech pul bermadingiz? 1,9 ga bermadik. 89 ga bermadingiz. 89 ga bermadi. Telefon nomeringizni beraylikmi? 94lik. 94 kodi bilan 218 218 2288. 2288 telefon qila olasizlar ishqibozlari. Yana bitta nomerimiz. Agar bunga tushunmasanglar 93lik. 93 kod bilan 515 515 9018. 9018 telefon qila olasizlar. Batter varianti nima bo'ladi aka buni? Yo'q, naqqa sotamiz. Faqat naqqa. Do'stlar, Andijon mashina bozoridan 2015 yilgi Cobalt ko'ringlar. Nechinchi pozitsiyasi aka bu? 2 evro. 2 evro. Kirasiya qanaqa? Kirasiya oldi kapotda uchida bor, xolos. Qolgan joyi toza. Qolgan joylar toza. Avrotlar bor, Tesla Mindfon. Aha. Hattoki sudachilarga ham qo'yilgan. O'zi Cobalt'larda bilasizlar, bo'lmaydi. Sudachilar qo'yib qo'yilgan, yaxshi chiqol, balonlari yangi. To'rtta yangi balon. Hadovoy motorlar qilingan, rasvoti yo'q. Yurgani qancha bo'ldi? 345 ming. 345 ming yurgan mashina. Ko'ryapsizlar, video avvalida ma'lumotlar aytildi. Hozir sizlarga mashinani ko'ringlar, mana. Bozorga maxsus tayyorlanmagan, o'sha changlardan chiqqan metan 3-chi avloddan qo'ydi. Endi Cobalt'da bu metan tanlamaydi. Konditsioneri bor, abez emas, простой ekan, tormoz tizimi простой. Nechinchi paysa bo'ladi o'shanda? Yevro. Xo'p, aytib o'tilgandek, 4 ta yumshoq balon qo'yilgan. Xo'p, mana salonni ko'ringlar. 2 ta oldi oyna elektron, ruli tushib chiqadi. Bu yerda mana orqadan ko'rinishi. Orqasini ham bosib yuboringchi aka bir yo'li. Xo'p. Mana pollarini ko'ringlar, zapas balon, i pollari mana germetlari bilan turibdi. Kraskasini qanaqa deysiz aka buni? Oldi kapot uchida bor xolos. Oldi kapot uchida bor, petno qolgan joylari toza, shunaqami? Ha. Qolgan kavada skorsolda datchik tur, suvdachida qo'yilgan. Xo'p. Mana aytib o'tilganda ikkita oldi oyna elektron, 3D cover chexol taqilgan, Android magnetofon qo'yilgan, ko'ryapsizlar, kliplarni o'qiveradi, konditsioneri bor, o'rindiqlari qiziydi, i bu yoqda pastda suv datchigi turibdi, ko'ryapsizlar do'stlar. Отдельный suv datchigi ustanovka qilingan. Yaxshi ishlayaptimi aka u? Mashinaga yaxshi tushdi, ishlayapti. Ko'pchilik Cobalt'daligi datchi yo'q deydi, mana bunga tayyor qo'yib qo'yishgan ekan. Buni narxini nech pul deymiz endi aka? 10300 dan o'tib beramiz. 10300 kami bor kelishiladi. Kelishiladi. Bankni beramiz. Bank so'raganlarga yoki pulidan yetmaganlarga kelishib, avtokredit qilib berilaveradi.
Telefon rakamı verelim kız kallaya. 97'lik. 97 kod bulan. 272. 07. 93. 93. Telefon kılığı rastlaştık bazıları. Bu şu numarada yani bir de kobultumuz var. Aha. Bu Oppo idi. Bir oda akana Mokri Sivet'i denen bu arakan kobultları. Bunu yeli kanak ayki? 2014 yıl 3. payısı. 2014 3. payısı. Ben şimdi işinde pet nasıl var? Koyunca öyle taz var. Hı hı. Yürgen kança buldu? Gaz var mı? 4. pakalini prapa. 4. pakalini prapa. Bunda metanı da, bunda bana prapa. Tallaş imkanatı böyle yaptı zaten. İyi. Ne mi? Yürgen 344 mi dedi mi? 49 mi? 349 mi yürgen? Narkı ne iş bulak ya bunu? Bunu 9800 yapız, kelişli bir ağız. 9800, kelişli adı yoncayı bor. Bu sağda kanaka buladı ki? Bunu yetmeyen lanye banki bir ağız. Pul yetme yerlerde kelişide uğrarken bana. Bunda hem ayet botulge bana ejektirlik, filtreleri görüyorsa, törünç pakalini, rediktörleri yetibar verirler. Propan koyulgen eken. Neşteligiden koyulgen eke o? 48 tane. 48 tane zapaskan onu geçiyor diyon, tabletke falan koyulgen. Hazır günde o şey, propanı koyu mini uğradığın halat teyke o şey, bezin de hem, metan de hem, ötürükte türmezsen, propanı koyup koyup mini bir uğraz. Salonlarını görüyorlar, 4 tane elektron, çihol takılgen, poligi bor. Yana nimasini aytishimiz mumkin? Mana bu yerda konditsionerini ko'rdinglar o'zingizlar. Bu yerda gazning emulyatori, orqasini ochish uchun o'pkalar qilib qo'yishibdi. Trassiyasini qanaqa dedik aka buni? Eshikda petno bor. Nari yo'qda eshikda petno qolgan joy toza. Mana zapas balon yuqorida turibdi. Buni o'rnida xuddi mana shuni razmeridan propan tabletka balon mana ko'rishlaringiz mumkin 48 talik propan tablet. Xo'sh, shlankalar bilan tayyor turibdi o'sha gazini chiqarib uydagi domashni baloningizdan ham 10 ta qo'yib keta oladigan holatda ekan. Buni narxini necha pul dedingiz aka? 9800 dan o'tib yuradi. 9800 kelishiladigan joyi bor, ha? Bor. Agar so'ram bo'lsa bugun necha pul bermagansiz aytib qolasiz. 93 ga bermayapmiz. 93 ga berilmadi, demak 9300 tepasida kelishiladi. Kelishiladi. Nomeringizni qaytarib qo'yaylikmi? 97lik. 97 kod bilan 272 272 0793. 0793 telefon qilib rostlashib bozorlari. Bozoringiz bersin aka. Andijon mashina bozoridan sizlarga ko'rsatadigan navbatdagi mashinamiz 2020-yil ishlab chiqarilgan oppoq 2-pozitsiya Cobalt. Buni texnik holatlari qanaqa aka? Kraskasi toza. Kraska toza. Metani bor. Metan qo'yilgan. Metan qo'yilgan. 4 ta baloni yangi o'zini radnoy balonida yangi holatda turib ekan. Gaz qo'yilganmi? Gazi bor, kraskasi toppoz. Gazi bor, kraska toza. Yurgani qancha bo'ldi? 64600 km yurgan. 20-yillik 2-pozitsiya Cobalt. Ko'ringlar, 3-chi avlod metan gaz qo'yilgan. Bu yerda konditsioneri, abezi mana ko'ryapsizlar. Texnik holat yaxshi deyilyapti. Xo'p, baloni o'zini o'sha zavoddan birgalikda ishlab chiqarilgan baloni qo'yib qo'yilgan yangi holatda ekan. Holati. Xo'p, bu yoqlar nikel yopishtirilgan, chihol taqilgan. Yurgan 64646 km, zolotoy bo'lib ketdi bu nomerlar ham o'zi. Bu yoqlarga polni nikel yopishtirilgan ekan. I mana oyoqdagi polidan tashqari o'sha haligi evakuator poli deb reklama qilishadi, o'shaqa polidan qo'yib qo'yishgan ekan. Gazini ko'rsatdik oldidan, 3-chi avlod metan ekan. Xo'p, mana orqada ham ko'ringlar. O'sha qilmish kerak bo'lgan narsalar qilingan. Bizning mashinalar bilasizlar, salondan olib chiqib, odamlar сразу chekol polik qiladi. Mana bu yoqda 90 talik temir gazi. Kaltagi yo'm orqa oldi butunmi? Kraska toza deyapsiz, ha? Mana bu yoqdan ham bilib olsanglar bo'ladi, mana mash pistonlar hammasi zavodskiy holatda turibdi. Xo'p, yoqqa polilar yopishtirilgan i qora Merstop qo'yilgan, ko'pchilik bir xillar Merstop bir xillar Peugeot deydi, xullas shunaqa qalampir stop qo'yilgan ekan. Buni narxi necha pul endi aka? Buni 13,5 ming deyapmiz, kelishtirib beramiz. 13,5 ming kami bor kelishiladi. Savdosi qanaqa bo'ladi? Savdosi ustida kelishaveramiz. Demak, realni har doim telefon qilsa yoki kelishsa, mashina tepasidagi o'r qilinadi. Qilinadi. Telefon nomer beramiz bunga. 33lik. 33 kodi bilan 127 127 0801. 0801. Aloqaga chiqarasiz. 7 ming atrofida pul bo'lsa, 7-8 ming variantga ham kelishaveramiz. Demak, 7-8 ming dollar atrofida puliz bo'lsa, qolgan yetmagan summasini bo'lib to'lash sharti bilan mashina berilaverar ekan, do'stlar. 3000 4000 bo'lsa chiqmaydi. 3000 4000 ga chiqmaydi. Qayerda mashinasi aka bu? Bu Sarxon nimasi? Sarxoniki.
Demek avvalo bozorini bersin, bugün sotilib ketsin. Agar mabodo nima bozordan keyin telefonlashib keladiganlar bo'lsa, Sharqonda bo'ladi mashina. Shu qami? Asakada bo'ladi. Asakada bo'lar ekan. Telefon qilib olasizlar.